Assalomu alaykum hammaga. Mana biz yana bitta obunachimizni 61 66 modelimizdan заказ berganlik. Kolonkadan o'zida komplektida bitta mikrofoni bo'ladi и зарядчик kabeli bo'ladi. Puli ham juda zo'r, chiroyli chiqqan. 150 ming so'mlik kolonkamizdan xarid qildilar. Pulini kartaga to'lab qilib berdilar. Toshkent shahar, Malik Kalsoy tomonga заказ berganlar. Yandex доставка dan jo'natib beradigan bo'ldi. Mashina tekshirib, 100% garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Bo'yi 20 santimetrli, juda chiroyli chiqqan bu kolonkamiz. O'zlari uyga qo'yib ish qilayotganda muzikani qo'yib ishlashga olyaptilar. Заказ beraverasizlar, kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. Garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Ovozi ham juda chiroyli chiqqan, eshitib ko'ringlar.